بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salot va salom durutlar. O'zotning sahobalariga Alloh subhanahu va taoloning roziligi. Qiyomatga qadar ularga haq yo'lda ahli sunna va jamoa manhajida ergashgan musulmon ummatiga haq subhanahu va taoloning nusrati, najoti va rahmati bo'lsin. Oldingi suhbatimiz ifk voqiyasi xususida bo'lgan edi. Xabari bor ko'p do'stlarimizni. Ifk voqiyasining asosiy qahramoni Oisha radhiyallohu anha edilar. U suhbatda asosiy suhbatimiz Oisha radhiyallohu anhaning atroflarida markazlashgan bo'lsa-da, lekin shaxsiyat sifatida Oisha radhiyallohu anha to'g'rilarida alohida bir to'xtalish kerakligi. U zot to'g'rilarida ham ma'lumotga kengroq ma'lumotga islom ummati ega bo'lishga haqli ekanligini nazarda tutib, Oisha onamiz haqlarida bir oz suhbatlashmoqchimiz. Islom dini o'sha avvalgi suhbatimizda aytganimizdek, ayollar huquqini, ayollarga tegishli bo'lgan haq-huquqlarni juda yaxshi muhofaza qilgan, ayol zotining yuksak ehtiromga sazovor ekanligini ilmda ham, amalda ham isbotlagan manhajdir. Islom dini payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning vositalarida vahiy orqali Alloh subhanahu va taolo tomonidan nozil qilinar ekan, albatta ayollarga bo'lgan e'tiborni biz oldingi suhbatda bir qur ko'zdan kechirdik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan eshitilgan hadislar, u zotning yashaganliklari to'g'risida hayotlaridan bo'lgan iqtiboslar, u zotning hayotlari, oila ichlarida sodir bo'lgan voqea hodisalar borasida juda ham yuksak ehtirom, juda ham katta rol o'ynagan shaxsiyatlardan biri Oisha radiyallohu anhodirlar. Oisha onamiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning nikohlaridagi 3-chi nikohdagi ayollari hisoblanadilar. U zot hijratdan keyin payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan Badr g'azotidan so'ng nikohlanganlar. Bu nikohlari to'g'risida bir oz alohida vaqt ajratib unga bir suhbatni shunga ajratamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning nikohlaridagi ayollari ichida yagona qiz ayollari bo'lgan, ya'ni bikr bo'lganlar, juvon bo'lmaganlar. Shu bir dona juvon bikr qizga nikohlanganlar shu Oisha onamiz radhiyallohu anha bo'lganlar. Nasablari Bani Tim qabilasi, bu Bani Tim Qurayshni asosiy batinlaridan bo'lgan, Qurayshni bir bo'limlaridan bo'lgan Quraysh qabilasi Makkadagi shu qabilalarni eng mashhurlari nasab borib Ismoil alayhissalomga, u yog'i Ibrohim alayhissalomga qadaladigan nasab. Ota tomonidan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qizlari bo'lganligi uchun Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning bobolari Murrah ibn Ka'bmidi? Shu kishida birlashgan. Ya'ni nasab bo'yicha Qurayshni ma'lum bir joyda nasab payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan juda katta uzoqroq joyda birlashadi. Oisha onamizni ota bir, ona bir, bitta akalari bo'lgan Abdurrahmon degan. Onalari Ummu Rummon, dadalari Abu Bakr Siddiq,
Ummu Rummon bilan Abu Bakr Siddiqdan ikkita farzand bor. Bittasi Oyisha onamiz, bittasi Abdurrahmon. Yana Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning to'rtga yaqinmi shunaqa ayollari bor. Ulardan ham aka-uka bilan yaqin bir 8-9 kishi bo'ladilar. Ota bir, ona boshqa, aka-ukalari bor. Shular bilan birgalikda aka-ukalari ko'p. Masalan, Abdulloh, Asmo degan bitta aka, bitta opalari bor. Bu ona boshqa. Onalari bu Abdulloh bilan Asmoni onalari Qotila binti Abdul Uzzo al-Amiriyya. Bu ayol Abu Bakr Siddiqning boshqa ayollari. Yana boshqa bir ayollari bor. Asmo binti Umays degan. Bu kishidan Muhammad degan akalari bor Oysha onamizni. Ummu Gulsum degan yana bir opalari bor. Bu Habiba binti Xarija degan keyingi boshqa onalaridan bor. Xullas shunaqa aka-uka opa singillari bor. Ona birini bildik, Abdurrahmon degan akalari bor. Onalarining ismi Rummon. Rummon. Ummu Rummon binti Amir, Ummu Rummon onalari. Oysha onamizni ba'zan Ummu Abdulloh ham deb chaqirilgan. Ummu Abdulloh bu kunya. O'zlarining farzandlari bo'lmagan. Masalan, bir kishi Ummu Abdulloh deb chaqirilsa, aynan uni Abdulloh degan o'g'li borligiga dalolat qilmaydi. Bu joyda arablarda shunaqangi hodisalar bor. O'zini qarindoshlaridan kimdir unga yaqin bo'lsa, juda yaqin oldi berdisi, salom aliga yoki yaxshi ko'rishligi, ko'p erkalashligi ma'nosida bo'lsa, bu palonchini onasi, seni onang bu palonchi degandek hazil huzullar orasida kunyalanib qoladi. Oysha onamizning kunyalaridan biri Ummu Abdulloh bo'lgan. U Abdulloh Zubayrni o'g'illari. Abdulloh ibn Zubayr radhiyallohu anhuma. Abdulloh ibn Zubayr to'g'rilarida ham Alloh nasib qilsa kelajakda to'xtalarmiz. Bu kishi hijratga kelgandagi ilk tug'ilgan musulmon go'daklardan bo'ladilar. Musulmonlar Makkadan Madinaga ko'chib kelganlarida bir muddat farzand ko'rmay qolishgan. Farzand bo'lmaganligi uchun yahudiylar va munofiqlar gap tarqatishgan. Musulmonlarga Allohning balosi keldi, farzand ko'rmayapti endi. Bularning zoti qiriladi degan gaplar tarqaganda Hafsa onamiz o'sha Abdullohga, Hafsa emas, Asmo Abdullohga homila bo'ladilar Zubayrni ayollari va shu Abdulloh birinchi bo'lib tug'iladi. Vallohu alam. Oysha onamiz radhiyallohu anhoni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga turmushga chiqishlari sahih Buxoriy va sahih Muslimda Oysha onamizning o'zlaridan rivoyat qilingan hadislarda sobit. Ulamolar, muhaddislar hadislarni rivoyat qilish va uning diroyati to'g'risida hadislarning ma'nosidan kelib chiqqan ma'noda ba'zi ixtilofga borganlar bor. Oysha onamiz radhiyallohu anhoni payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga turmushga chiqqanlari 16-18 yosh bo'lish kerak degan ijtihodni qilganlar ham bor. Bunga u kishini singillari singillarining 73 yoshga kirib vafot topganligi va hijratdan keyin 14-chi yillarda tug'ilganligini hisobga olib Ibn Hajar Asqaloniy rahimahullohdan ham shunaqa fikrlar bo'lgan ekan, 16 yosh atrofida bo'lganliklari to'g'risida gaplarni aytganlar bor, Fathul Boriyni keltirgan ekanlar. Lekin muttafaqun alayh jumhurni asosiy fikri gapi Oysha onamiz radhiyallohu anhoni 6 yoshliklarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nikohlanganliklari va 9 yoshda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning uylariga kirganliklari to'g'risidagi rivoyatlar eng mashhur rivoyatlardir. Mana shu Oysha onamizning shu jihatlari to'g'risida oxirgi paytlarda, oxirgi 2 asr, 3 asrda islomga ta'na qiladiganlar buni malzama sifatida, ya'ni qo'llariga olib bir mato sifatida islomga ta'na toshi otishlik hadafi sifatida ko'p chaynashgan, lekin ulamolar bunga nisbatan yetarli javoblarni berishgan. O'sha javoblarga ham inshaalloh suhbatni davomida to'xtalamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni ayollari ichida
va sahobalar ichida va sahobiyya ayollar ichida eng allomasi, eng xatibasi, eng fasohatlisi va rivoyat ma'nosida, fiqh ma'nosida, tafsir ma'nosida eng allomasi Oysha radhiyallohu anha ekanliklari to'g'risida ixtilof yo'q. Hokim Mustadrokda keltirgan ekan, Oysha onamiz radhiyallohu anhoni bu fasohatlari ilmiy maslakda juda kuchli zot ekanliklari to'g'risidagi rivoyatni keltirgan. 2210 ga yaqin hadis rivoyat qilganlar. 2210 tamikin shunaqa hadis rivoyat qilganlar. Bu hadislar ichida 170 ga yaqini muttafaqun alayh, ya'ni Buxoriy Muslim ikkalalari keltirgan. Bu juda katta rivoyat. 170 ga yaqin. Buxoriyning o'zlari rivoyat qilganlari ham ma'lum adatdagi songa bor, Muslimning o'zlari rivoyat qilganlari ham ma'lum adatda va boshqa muhaddislar rivoyat qilgan hadislar ham Oysha onamizdan ko'p. Zahabiy o'zlarini siyarlarida keltirgan ma'lumotlardan birida aytgan ekanlarki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning vafotlaridan keyin Oysha onamizning xonadonlari hadis toliblari uchun asosiy manzil bo'lgan. Kim hadis o'rganmoqchi bo'lsa, kelib Oysha onamizning uylari atrofida yig'ilishgan. Xuddi shuningdek, Oysha onamiz radhiyallohu anha ni haqlarida oldingi suhbatimizda aytganimizdek ifk voqiyasi bo'lgan. Ifk voqiyasi Oysha onamizni zinoda ayblashlik va bu zinoda ayblanganliklaridan keyin bir oy islom ummati payg'ambar sallallohu alayhi vasallam boshchiligida tashvishga tushganligi, islom ummatining orasida Aws va Hazraj oralarida janjal bo'lish ehtimollari bo'lib ketganligi va alal oqibat xulosatul kalomga kelganda Alloh subhanahu va taolo oyat nozil qilib, 10 ta oyat bilan Oysha onamiz radhiyallohu anhoni oqlaganliklarini tarix shohid, o'sha ma'noda biz oldingi suhbatimizda aytdik. Oysha onamizning poklanganliklari to'g'risidagi hodisa qiyomatga qadar tilovat qilinadigan oyat sifatida nozil bo'lgan. Xo'p. Oysha onamizning laqablari, laqab deganda kunyalari, ya'ni kunya emas, bitta laqab deganda nomlari, sifatlari sifatida turli xil nom bilan nomlanadilar. Musulmonlar orasida hatto payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari nomlagan ismlar bor, atrof javonibdan nomlangan ismlar bor va barchasi u zotning sifatlariga dalolat qiladi. Bittasi Ummul Mu'mini, ya'ni barcha payg'ambar alayhi salomning nikohidagi ayollar hamma mu'minlarning onasi hisoblanadi. Ya'ni Oysha onamizning ham bitta sifatlari shu Ummul Mu'mini, mu'minlarning onasi. Ikkinchi laqablari, ya'ni ikkinchi sifatlari Habibatu Rasulillah, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mahbubalari, suyukliklari, sevganlari ma'nosi ham bor. Ikkinchisi yana bitta shu ma'noda Habibatul Mustafa ham deyilgan. Mustafa sallallohu alayhi vasallamning habibalari. Yana bitta sifatlari Habibatul Habib, Habibning u qizi Habib, ya'ni Habibning habibi. Bu ham bor. Ya'ni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mahbublar yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'rgan insonning qizi. Ya'ni Abu Bakrning qizi ekanligiga dalolat qiladi. Mubarra'a degan ismlari ham bor. Mubarra'a haliga aytganimizdek oyati karimada Alloh o'zi oqlagan zotlardan. Yer yuzida insoniyat u kishiga bu kishi pok deb gapirsa ham oqila olmay turgan paytida Alloh taolo o'zi oyat bilan ishtirok etib oqlagan zot mubarra'a. Yana bitta gaplari toyyiba, pokiza ayol bo'lganlar, nihoyatda ziyrak, pokiza, ajoyib ayol bo'lganlar. Bitta yana sifatlari siddiqa. Siddiqa Abu Bakr Siddiqni sifatlaridan iqtibos olganlar, ya'ni qizlari ham siddiqa bo'lgan. Umma Abdullohni aytdik, o'sha Zubayr Abdulloh ibn Zubayrning o'g'illari Abdulloh bilan kunyalanganlar. Humayro degan ismlari ham bo'lgan. Humayroni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nomlaganlar. Humayro bir xil bir necha ma'nosi bor. O'zi oq yuzlik va yonoqlari qizil, yoqimli ko'rinishga ega bo'lgan holatni Humayro deb nomlash bor ekan. Ibnatu Siddiq sifatlari, ya'ni Siddiqning qizi deb chaqirganlar ba'zida.
Endi umumiy hamma uni rivoyatlarda, mana hadis roviylarini kitoblarini ko'rsangiz, tarix siyratlarini ko'rsangiz, bularning ichida Sayyidatu Aisha, ya'ni Sayyidamiz Oisha deb nomlangan, Sayyidatuna Aisha, bizning Sayyidamiz Oisha deb nomlangan, Ummuna Aisha, onamiz Oisha onamiz deb nomlangan va boshqa-boshqa gaplar bilan zikr qilingan va Oisha onamizni shu ma'noda ehtirom qilingan. Yana bitta qiziq hodisa, roviylarimiz, mana biz ko'p aytamiz, islom dinining asoslari san'atga suyangan. San'at asosiga qurilgan din. Ya'ni bu din aql bilan o'ylab topilgan din emas. 5-6 ta aqlli odam bitta xonaga yig'ilib, kelinglar bir din topamiz, o'ylab topamiz deb odamlarga ishontirishlikka uringan din emas. Bu san'at asosiga qurilgan din. San'at qanaqa desa, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam atrofidagi odamlar va ulardan keyingi tobiyinglar va ulardan keyingi tobiyinglarning hayotlarini ulamolar o'rganishib, har bitta shaxs to'g'risida kitoblar yozilgan. Har bitta shaxs rijol ulamolari deyiladi, faqat odamlarni o'rganadi. Bu odam kim? Qayerda tug'ilgan? Qachon musulmon bo'lgan? Qayerda yashagan? Siyosiy ahvoli qanaqa bo'lgan? Siyosiy qarashlari qanaqa bo'lgan? Odamlar u haqida nima degan? Ibodatlarda qanaqa bo'lgan? Qachon islomga kirgan? Shu taftishlarni qilib-qilib odamlarni shu kriteriyalari bilan undan hadis olishgan. Rijol ilmlarida jarh ta'dil degan alohida fan bor. Jarh va ta'dil. Jarh degani jarohat yetdi degani. Jarohat lug'atda biz o'zimiz tushungan jarohat bo'lsa, hadis istilohida bir odamga ta'na yetadigan sifat bo'lsa, jarohat bo'ladi. Jarohatlardan bittasi kazzob. Bir odam masalan uchun deylik Abu Muti'in al-Balhi degan odam kim desa, Zahabiy aytadiki, bu kazzob deydi. Ibn Ma'in deydiki, bu bo'sh odam deydi. Imom Malik aytadiki, buni ishonchli odam emas deydi. Mana Abu Muti'in al-Balhi deb nomni gapirsangiz bo'ldi, muhaddislar darrov taftish qilib tashlaydi, uni kimligini ochib tashlashadi. Undan rivoyat qilingan hadislar, gaplar, demak, uni kimligiga bog'liq. O'zi murji'a bo'lgan, gaplari murji'alikka tortib ketaveradi. Bitta misol tariqasida aytaman. Lekin shu jarh va ta'dil ulamolari bil ittifoq aytishgan ekanki, islom ummati ichida ayollar, ayol roviylardan biror dona jarhga uchragan roviy chiqmagan. Ayollar roviy ayollar bo'lgan, rivoyat qilgan, hadislar rivoyat qilgan ayollar bo'lgan, lekin birorta yolg'onchi, kazzob ayol bo'lmagan. Mana shu islom ummatining shonida ayollarning shani ulug'ligiga va Oisha onamizning roviylar sifatida eng peshqadamlar safida turganligiga islom sharaf bilan bu narsani oldinga maydonga qo'ya oladi. Yana jarh ta'dil ulamolaridan Imom Hokim aytgan ekanlar Mustadrokda Oisha onamizdan rivoyat qilingan hadislar islom dinining 4dan 1 degan ekanlar. Qarang bu martabani ulug'ligini. Biz shunaqangi ayollarimiz borligi bilan faxrlanamiz. Ya'ni bizni islom dinimizni 4dan 1ini Oisha onamiz rivoyat qilganlar. Mana ajib bir ta'riflardan biri ekan bu ham. Xo'p, nasablarini aytdik, siyratlari. Endi nikohlari to'g'risida Xadicha onamiz vafot topganlaridan keyin Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldilariga Havla binti Hakim degan radiyallohu anha ayol kelib Rasulullohdan so'raydi. Siz uylanmoqchi bo'lsangiz ikkita nomzod bor. Biri juvon, biri bikir qiz. Qaysi birini olasiz deb so'raydi. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, bikir kim, juvon kim deydilar. Havla binti Hakim aytadilarki, Bikir siz yaxshi ko'rgan zotni qizi, ya'ni Abu Bakrning qizi Oisha. Juvon bo'lsa sizga iymon keltirgan Savda binti Zam'a. Qaysi birini tanlaysiz? Deydilar. Buni bu rivoyatni Oishanamizni o'zlari rivoyat qilganlar. Va shu bilan Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Badr g'azovatidan keyin 2 yildan keyin, Badr g'azovatidan keyin hijratning 2-chi yildan keyin Oisha onamiz radiyallohu anhoning suratlarini Alloh subhanahu va taolo Jibril vositasida olib kelib ko'rsatadi. Shu qizni olasiz deydi va bu vahiy orqali boshqa rivoyatlarda kelgan Oisha onamizni oladilar va
shu Buxoriy va Muslim rivoyatida 6 yosh bo'ladilar nikohga olganlarida va qo'shilish mavsumi 9 yosh ekanliklarida yuzaga keladi. Mana shu joyda hali aytganimizdek, dushman, islomga dushman bo'lgan toifalar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'sha paytda 50 yoshdan o'tganlari va Oysha onamiz radhiyallohu anhoni 9 yosh ekanliklarini hozirgi mezon, hozirgi jamiyatlardagi tuzilgan tushunchalardan kelib chiqib, buni axloqsizlik deya ortaga tashlashlikni intilishadi va bu orqali musulmonlarni axloqsizlikka ayblashlikka urinishadi. Vaholanki, asl maqsad, asl hodisani ko'rsangiz, bu hodisalarda kelib chiqqan voqealarga qarasangiz, aslida payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Oysha onamizga sovchi bo'lishliklari va u kishini o'zlar nikohlariga olishlari o'sha davr va hozirgi davr qoidalariga ham hech qanday bir ta'na yetkazadigan qoidalardan bo'lmagan. Misol uchun deylik, mana o'sha paytda birinchisi Oysha onamiz radhiyallohu anhoga ilk sovchi bo'lgan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bo'lmaganlar. Hali payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan oldin Jubayr ibn Mut'im bo'lsalar kerak radhiyallohu anhu Oysha onamizga sovchi bo'ladilar. Va bu narsa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ham sovchi bo'lish ehtimollari yuzaga chiqqandan keyin Jubayr ibn Mut'im o'zlarini tortadilar. Va Oysha onamizning onalari Ummu Rummon qizlariga kelgan sovchi keyin xabar olmay qolganligidan tashvishga tushadi. Odatda shunaqa, ona qizini tezroq turmushga berishni xohlaydi. Turmush qurolmay qolishlik onani tashvishi, qizdan ko'ra ham ona ezilib ketadi. Ona bechara har yig'lab Abu Bakr Siddiqqa kelib, "Bu qizingiz sovchisi kelmay qo'ydi, nima bo'larkin?" deb yig'layveradi. Shunda sabr qil deydilar Abu Bakr, Alloh taoloning qadari bor, taqdiroti bor. Ma'lum bir muddatdan keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sovchi bo'ladilar va Oysha onamizni nikohlariga oladilar. Demak, ijtimoiy kelib chiqishdan qarasangiz, Oysha onamizga sovchi bo'lishlik hodisasi u davrning mezoniga ko'ra ajablanarlik, hayratlanarlik va uyatlik ish emas. Oysha onamiz singari qizlar doim sovchi kutib o'tirgan, 6 yosh, 7 yosh bo'lsa ham sovchi kutgan. Demak, shu sovchi kutishlik mobaynida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sovchi bo'lib borganlar. Bu bir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizga 6 yoshda uylanganliklari, ya'ni nikoh masalasida, nikohlari, nikoh qilganliklari birinchi hodisa bo'lmagan. Balki Oysha onamizga aytganimizdek Jubayr ibn Mut'im sovchi bo'lgan va bundan boshqa hodisalar ham bo'lgan. Masalan, Hazrat Umar radhiyallohu anhu 50 dan oshgan paytlarda taxminan Ali radhiyallohu anhu ning qizlariga sovchi bo'lganlar. Va shu sovchilik bo'yicha o'zlariga olganlar. Shu joyda bir qiziq fiqhiy masala bor. Hozir aytib ketaman shuni. Ya'ni ekran teskari ekan. Xo'p. Bizning Hanafiy mazhabimizga ko'ra nikoh o'lim bilan uziladi. Masalan, er vafot topgan xot ayolini yuva olmaydi. Nimaga desa, nikoh uzilish bilan nikoh ya'ni vafot bilan nikoh uziladi. Nikoh uzilgandan keyin nomahram bo'lib qoladi. Er o'zining ayolini yuva olmaydi. Yuvishga imkoniyati yo'q, nomahram bo'lib qoladi. Boshqa mazhab ulamolarimiz bu ma'noda yuvishlikka er xotinini yuvsa bo'ladi deydi. Ularni dalillari payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizga aytganlari. Aytganlarki, Oysha onamiz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam janozadan kelganlarida "Sen vafot topsang, seni ham o'zim yuvib, o'zim kafallayman" deganlar. Bitta dalil bu. Ikkinchi dalil Usmon radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ikkita qizlarini olganlar. Ikkalari vafot topgan, ikkalasini ham o'zlari yuvganlar, o'zlari ko'mganlar. Yana uchinchi dalil Ali radhiyallohu anhu Fatima onamiz vafot topganlarida uni yuganlar va ko'mganlar shu dalillarni keltirishadi. Shu uchta dalil boshqa mazhab ulamolarimizning dalillari. Bizni Hanafiylar bo'lsa, nikoh uzilishi bilan nasab uziladi, ya'ni vafot bilan nasab uziladi
deydi-da va mana bu dalillarga payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni boshqa hadislarni rivoyat qilib keltirib aytishadiki, payg'ambar alayhissalom aytganlarki, qiyomat kunida hamma nasablar uziladi, illo menga bog'langanlar uzilmaydi deganlar. Shu ma'noga dalolat qiladigan hadislar bor. Shu hadisdan kelib chiqib Hazrat Umar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning nasablariga bog'lanishlik maqsadida Hazrat Ali'ni qizlariga sovchi bo'lganlar. Qizingni menga yubor, sovchiman qizingga deganlar. Hazrat Ali aytganlarki, qizlarni jo'natib, qizim balog'atga yetgan bo'lsa olib qoling, balog'atga yetmagan bo'lsa qaytarib yuboring deganlar. Shunda qizlarni jo'natganlar, Hazrat Ali'ni qizlari kelganda Umar radhiyallohu anhu qizi etagini ko'tarib ko'rganlar. Ko'targanlarida qiz aytganki, agar Amirul Mu'minin bo'lmaganingizda sizga bir tarsak tushirardim degan. Shunda Hazrat Umar aytgan ekanlarki, ha balog'atga yetgan ekan deb nikohlarga olib qolganlar. Mana shu nasab sifatida Rasulullohning avlodlariga bog'lanib qolishlik maqsadi bilan Hazrat Umar bu ishni qilganlar. Bizda Hanafiylarning dalilini kuchliligi shuddaki, yuqorida keltirilgan ayoli vafot topsa yuganlarning barchasi Rasulullohning kuyovlari. Usmon, Ali Rasulullohning kuyovlari. Boshqa rivoyatlari ham bor, lekin asosiy jumhurni gapi shu va Hazrat Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari ham Oysha onamizni yuvishlikka haqlari bor. Sababi Oysha onamiz Rasululloh vafot, ya'ni Oysha onamiz vafot topsa Rasululloh nikohlari uzilmaydi. Oysha onamizga hech kim nikoh sifatida sovchi bo'la olmaydi. Mana Hanafiylarning shu ma'noda bu xususda dalillari kuchlik deydi bizda Hanafi ulamolarimizni ichidagi bo'lgan gap. Demak, mavzuga qaytamiz. Yosh qizlarga sovchi bo'lishlik u paytda ommalashgan voqea bo'lgan va bundan tashqari bir qizni uyiga sovchi kelishligi obro' bo'lgan. O Ummu Rummon yig'layaptilar qizlariga sovchi kelmay qolganiga. Payg'ambarimiz kelsalar qo'shqo'llab beryaptilar. Nos qilish, siz kattasiz, yoshingiz katta ekan degan gap yo'q. Beryaptilar va bu sharaf bo'lyapti. Qaytanga bu mukofot sifatida bo'lyapti. Buni ham ulamolar aytadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga mukofot o'laroq ham Oysha onamizga sovchi bo'lganlar. Chunki eng qiynalgan og'ir kunlarda yonida bo'lgan Abu Bakr Siddiqqa qaynatalik sharafini berganlar. Qaynatam bo'ling, qizingizni men olaman deganlar, bu juda katta sharaf hisoblangan. Boshqalarni ham hisoblab ko'ring. Mana Abu Bakr Siddiqni qizlarini olib o'zlariga qaynata qildilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga ham qaynata bo'lganlar. Ya'ni Hazrat Umar radhiyallohu anhu ham payg'ambarimizga qaynata bo'lganlar. Hafsa onamizni olganlar. Abu Bakr Hazrat Umarning qizlarini. Undan tashqari Hazrat Umar Aliyga Aliyni qaynata qilgan o'ziga. Uni qizini olganlar. Usmon radhiyallohu anhu ga ikkita qizlarini berganlar. Ruqayya bilan Ummu Kulsumni. Ruqayyani berganlar, vafot topgan Ummu Gulsum berganlar, vafot topgan aytganlarki, Usmonni uylantirib qo'yinglar. Agar yana qizim bo'lsa, yana berardim deganlar. Bu ham sharaf sifatida, ya'ni nikohlanish bir kishini qizini olish, obro'li inson uyingizga sovchi bo'lib kelish sizni ham obro'yingizga dalolat qiladi. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ga og'ir kunlarda yonida bo'lgan, hijratga ketayotgan paytida o'rnilariga yotqizib ketganlar Ali'ni. Biz ketyapmiz, senga dushmanlar keladi, qo'rqmagin, Makka'da ko'rishamiz deganlar. Hazrat Ali jonlarini fido qilib Rasulullohni o'rnilariga yotganlar. Quraysh mushriklari kelib qilich bilan o'ldiramiz desa, Rasululloh yo'q, Ali yotibdi. Yosh balani o'ldiramizmi ketgan. O'ldirsa o'ldirib yuboradigan payt. Shunaqangi fidokor zotga qizlarini berganlar. E'tibor beryapsizmi? Nikoh masalasi obro' masalasi bo'lgan. Sizni uyingizga kelib bir kishi sovchi bo'lishligi obro' bo'lgan. Xuddi shu ma'noda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizni nikohga olishliklari obro' hisoblangan. Bu ikkinchi dalillardan biri. Uchinchisi, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning atroflarida u kishiga dushman bo'lgan jamoalar Rasulullohning xato qilishliklarini qadamma-qadam kuzatib turgan odamlar bo'lgan. Rasululloh xato qilgan zahotlari hamma yoqqa dasturxon qilib, mana bu manaqangi ish qildi degan sharmandalikka tayyor turgan sharmanda insonlar bo'lgan. Agar Oysha onamizni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 6 yoshlarda nikohlariga olishlari ayb ish bo'lganda edi o'sha davr siyosatiga ko'ra. Bu gapni hozirgacha hozirgi odamlarga qolmasa-da bu gap. O'sha davrni o'zidan nog'ora chovarishardi. Ayb mas ediki ular indashmagan. Xo'p.
Undan tashqari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning bobolari Abdul Muttalib qarigan chog'ida o'z o'g'illari, kenji o'g'illari Abdullohga, ya'ni Rasulullohning dadalariga, Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning dadalariga kelin olgan, Ominani olganlar payg'ambarimizning onalarini. O'sha kuni o'zlari xola degan bir qizga sovchi bo'lganlar, Abdul Muttalib olganlar. Kenja o'g'illari bilan Abdul Muttalibni o'zini to'yi bir kunda bo'lgan. Ha, kenja o'g'illarining xotini Omina bilan Abdul Muttalib boboni xotini xola dugona bo'lgan, tengdosh bo'lgan. Mana shu hodisalarni o'rganib chiqsangiz, bu hodisalar islom dinining nikoh masalasida insoniy qoidalardan chetga chiqmaganligini ko'rsatadi. Shu joyda bir narsani aytish kerak. Fiqhiy istilohga ko'ra nikoh lug'aviy ma'noni bermaydi. Nikoh lug'atda qo'shilish degan o'zi aslida. Lekin fiqhiy istilohda qayt, ya'ni ikkita jinsni, ya'ni ikkita nomahram kishini bir-biriga o'zaro nikohlanishi, oila qurishlik bitimiga rozi bo'lishligi nikoh deyiladi. Bu degani qo'shilish degani emas. Islom shariati insonlarning fiziologik, ya'ni jismoniy holatiga ko'ra agar jinsiy muomalaga yaroqsiz bo'lsa, u bilan jinsiy muomala qilishligini harom ekanligini islom dini aytgan. Uni halokatga ketkazadigan yosh suratda bo'ladigan bo'lsa, u bilan jinsiy aloqa qilishligini man qilgan islom bo'lgan. Faqat uning yoshini chegaralash mintaqaviy jamiyatlarga bog'liq. Masalan, Afrika mamlakatlarida qizbollar 8-9 yoshda yetilib bo'ladi. Hatto fiqhiy istiloh bor, mana Afrikaga o'xshagan issiq o'lkalarda qizlarni xatna qilinadi. Shu balog'at yoshini kechiktirish uchun. Yaponiyada 7-8 yosh ekan balog'at yoshi. UNESCO'ni yoki boshqa UNICEF'ga o'xshagan tashkilotlarni alohida taftishlari bor, shularni o'rganib chiqsangiz, bugungi kunning ham ta'limoti shu. Afrika mamlakatlari hozir ham tezda yetiladi. Bu keyin Oisha onamiz radhiyallohu anhoni biz hozirgi kundagi 6 yosh yoki 9 yosh qiz bilan taqqoslashimiz umuman to'g'ri emas. Misol aytaman bitta hodisani. Uhud jangi. Uhud jangi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan birga jangga chiqqan zot Oisha onamiz bo'ladilar. Payg'ambar alayhisalomning ayollaridan hech kim jangga chiqmagan. Illo Oisha onamiz chiqqanlar jangga. Nimaga desa, yaradorlarni qo'l oyog'ini boylab turishlikka, unga malham qilishlikka Oisha onamiz chiqqanlar. O'ylang. Hozirgi 9 yoshli qiz jang, masalan, armiyaga borib urush bo'lib qoladigan bo'lsa, tabiblik qilishlik imkoniyatini tasavvur qila olmaysiz hozir. Nimaga bizni hozirgi yoshlarimizdagi holat 9 yoshli qizni Oisha onamizning 9 yoshiga taqqoslab bo'lmaydi. Oisha onamiz urushga chiqib, urushda yarador odamlarni davolayaptilar. O'sha ma'noda, demak, bu ma'noni ham to'g'ri tushunish kerak bo'ladi. Yana biri payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga tuhmat qiladigan, islomga shu orqali ta'na yetkazmoqchi bo'lgan reform oti bilan harakat qilayotgan besunnatlarning dadalari, amaki tog'a xolavachchalari shu ma'noda Buxoriyni so'kishga harakat qiladi. Oisha onamizdan rivoyat qilingan 6 yosh 9 yoshi va Rasululloh sollallohu alayhi va sallamni pedofillikda ayblamoqchi bo'ladi. Pedofil degan istiloh bor, yosh bolalarga nisbatan tajovuz qiladigan sapiq odamlar, ya'ni fohish odamlar. Bir axloqi buzuq odamlar bor, shularni pedofil kasalligi bilan kasallangan deb ro'yxatga olinadi. Payg'ambar alayhissalomni ham bu rivoyat orqali shunaqa deb nomlaydi bu yaramas ahmoqlar. Lekin bu joyda asosiy bir savolni o'sha dahriylarga berganimizda javob berish olmagan va bugungacha ham javob berish olmaydi, qiyomatgacha ham javob berish olmaydi. Payg'ambar sollallohu alayhi va sallam Oisha onamizni 6 yoshlarda nikohlariga olganlar. Ota-onalari roziligida, hammaga oshkor holatda, nikoh hammaga ma'lum bo'lganda 6 yoshda olib turib 3 yilgacha qo'llarini tegizmaganlar. Pedofil axloqsiz inson 6 yoshli qiz bilan 9 yoshli qizni farqiga bora o'tirmaydi. U iflos jirkanch bo'lsa jirkanch ishni qiladi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam fiqhiy istiloh bo'yicha Oisha onamizning balog'atga yetganlarini kutganlar. Balog'atga yetganlardan keyin er-xotinlik munosabati bo'lgan.
Mana bu narsalar sal nozikroq masalalar bo'lgan taqdirda ham biz musulmonlar bilib qo'yishimiz kerak. Bizning islomimizga, payg'ambarimizga, dinimizga, Oysha onamizga, ummatga hujum bo'ladigan paytda ilmiy asos bilan, mantiqiy asos bilan ularga raddiya bera olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, Oysha onamiz radhiyallohu anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan keyin hali aytganimizdek ummatni asosiy ustozlardan biriga aylandilar. O'zi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tiriklik davrlarida ham payg'ambar alayhi assalomning boshqa ayollari ichida eng rashki baland, g'ayrati baland qizcha edilar. Yosh edilar, go'zal edilar, Rasulullohning eng sevgiliklari edilar va boshqa onalarimiz ham Oysha onamizni rashk qilishardi. Oysha onamiz ham boshqa onalarimizni rashk qilardi. Shu rashklardan biri Hadicha onamizni rashk qilardilar. O'zi vafot topib ketgan Hadicha onamiz. Lekin payg'ambar alayhissalom Hadicha onamiz haqida gapirsalar, darrov ranglari o'zgarib, xafa bo'lib aytardilarki, "Ey Allohning rasuli, o'lib ketganiga ancha bo'lgan o'sha qari, yuzi qizil kampirni eslayverasizmi?" deb ta'na qilardilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yana Oysha onamiz shu gaplarni ochida aytardilarki, "U birinchi xotiningiz o'lib ketdi. Uni o'rniga undan yaxshisini berdi-ku" deb o'zlariga ishora qilardilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'zlariga yosh olib aytardilarki, "Hadichadan yaxshisini menga bergani yo'q. Hadichaga hech kim yeta olmaydi. Hadicha meni hamma yolg'onchi deganda rostgo'ysiz dedi. Hamma meni tashlab qo'yganda yonimda turdi. Hamma menga hech narsa bermay qo'yganda bor moliyu hayotiyu jonini berdi. Boshqa birorta ayolim menga farzand bermaganda hamma farzandimni Hadicha berdi" deb ko'zlariga yosh olganlar. Hatto Hadicha onamizning vafot yillarini amul huzun deganlar. Xatalik yili deganlar. O'sha ma'noda Oysha onamiz Hadicha onamizga rashk qilardilar. Yana aytadilar Sofiya radhiyallohu anha onamiz ovqatni yaxshi qilar ekanlar, shirin qilar ekanlar. Bir kuni sahobalardan bir jamoatni mehmon qilib tursalar, Sofiya onamiz mehmon borligini bilib, darrov shirin ovqatlarni qilib jo'natib yubordilar idish bilan. Xizmatchi olib kelib ovqatni olib kirsa, Oysha onamiz yo'lini to'sib, "Qayerdan kelyapti ovqat?" debdilar. "Ha, Sofiyadan kelyapti." "Ha, bu payg'ambarni o'zini ovqat qilib beradigan xotini bor" deb idishni olib turib yerga urgan ekanlar. Shunda tashqariga chiqsalar payg'ambar alayhissalom ovqat singan, idish singan ovqat turibdi. Sahobalarni oldiga olib kirib, idishi singani bilan qo'llari bilan ushlab, "Onalaringlar sal jahl qildi" deb sahobalarga, mehmonlarga ovqatni yedirganlar. Shunda Oysha onamiz aytadilarki, bu ham rivoyat Oysha onamiz o'zlaridan. Aytadilarki, "Allohning rasuli, birovi kosasini sindirib qo'ysa, nima to'laydi o'rniga?" deganda Rasululloh, "Ovqatiga ovqat to'laysan, kosasiga kosa to'laysan" deganlar. Shu ham bir rashklardan bittasi. Oysha onamiz radhiyallohu anhoning yana bir fazilatlari payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning boshqa ayollari to'shagida yotganlarida vahiy kelmasdi. Oysha onamiz bilan yotgan paytlarida vahiy kelardi. O'sha ma'noda yana Oysha onamizning fazilatlarini sifatida bu zikr qilinadi. Yana o'zlari aytadilarki, "Meni shaxsan Jabroil alayhissalom o'zi kelib ko'rsatgan meni olishliklariga Rasulullohni" deb aytganlar. Sofiya. Xo'p, yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari muhabbat ma'nosida Oysha onamizni yaxshi ko'rishliklarini aytganlar. Amr ibn As radhiyallohu anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muloyimliklari, iltifotlari, yaxshi axloqlarini ko'rib, "Rasululloh faqat meni yaxshi ko'rsalar kerak. Eng birinchi meni yaxshi ko'radilar" deb o'ylar ekanlar. Rasulullohning sifatlari shunaqa bo'lgan. To gaplashgunga qadar haybatli bo'lib turib, gaplashib ketgan odamni shunaqa samimiy gaplashganlarki, shu Rasululloh meni yaxshi ko'rsalar kerak deb chiqib ketar ekan har qanaqa odam. Amr ibn As bir kuni sinamoqchi bo'ptilar. Kelib, "Ey Allohning rasuli, kimni yaxshi ko'rasiz? Eng birinchi kimni yaxshi ko'rasiz?" deganlarda va quloqlarini ochib, "Hozir meni aytsalar kerak" deb turganlar.
Şunda Rasulullah aytgan ekanlarki, eng birinchi Oyshani yaxshi ko'raman degan ekanlar. Amr ibn Os xijolat bo'lib, "Yo, men ayollardan emas, erkaklardan kimni yaxshi ko'rasiz?" deb so'rayapman deganda Abu Bakr otasini deganlar. Abu Bakr nomini aytmaganlar. Otasini yaxshi ko'raman deganlar. Mahbub shunaqa bo'ladi. Mahbubini zikr qilib, uni otasini zikr qilayotganda yana mahbubini o'zini izofa qilganlar. Oyshaning otasini deganlar. Oyshani shunaqa yaxshi ko'rishliklarini shotdan bilingan. Amr ibn Os hayron bo'lganlar. Keyinchi deganda Umarni deganlar. Keyinchi deganda Usmonni deganlar. Keyinchi deganda Alini deganlar. Keyinchi deganda Abdurrahmon ibn Af, falonchi pistonchi deganlar. 10 ga yaqin odamni sanagandan keyin xijolat bo'lib qoldim. Ularning ichida men yo'qman deganlar. Keyin undan keyin meni safim uzoqqa ketib qolmasin deb shu yerda to'xtatib chiqib ketdi deganlar. Mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ajib bir sifatlari, ajib bir xulqlari. O'sha ma'noda Oysha onamizni yaxshi ko'rganliklari bor. Hatto Ummu Salama onamiz aytar ekanlarki, odamlar Oysha onamizni Rasululloh yaxshi ko'rishliklarini bilib, hamma hadiyani Oysha onamiz uyiga olib kelar ekan. O'shatda ko'payib ketar ekan hadiya. Ummu Salama onamiz kelib, "Ey Allohning Rasuli, odamlarga ayting, hadiyani teng tarqatsin. Hamma Oyshani uyiga bo'lib ketdi hadiya" degan ma'nodagi ham rivoyatlar kelgan ekan. Va payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayollari o'rtasida adolat qilish ma'nosida Alloh taologa duo qilib aytganlarki, "Ey Alloh, qo'limdan keladigan adolatni qildim, qo'limdan kelmaydigan adolat uchun senga istig'for aytaman" deganlar. Shunda ulamolar aytishganki, qo'limdan kelmaydigan adolat deganda nimani nazarda tutdi Rasululloh deyishganda, qalbiy muhabbatni deganlar. Inson qalbiga buyruq bera olmaydi. Kimnidir yaxshi ko'radi, kimnidir boshqadan ko'ra ustunroq ko'radi qalbida. Bu faqat zulm qilishlikka sabab bo'lmaslik kerak. Uni ko'proq yaxshi ko'rsa-da, lekin adolat ma'nosida har biriga o'zini haqqini ado qilishligi kerak. O'sha joyda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Oysha onamizga nisbatan muhabbatlari baland ekanligini e'tirof qilganlar. Insoniy tabiat sifatida e'tirof qilganlarini aytishgan. Xo'p, if voqeasini aytdik. If voqeasiga to'xtamaymiz bu joyda. Ilm borasida ham Oysha onamiz baland bo'lganlar, ko'proq ba'zi sahobalarga tarbiya berib qo'yganlar fiqh borasida. Hazrati Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan bir kishi masala so'rab kelgan paytida hadiy masalasida, ya'ni hajga ketayotgan odam oldiga tuya, tuya haydab olsa hadiy bo'ladi. Hatto hadiy manzilga bormaguncha so'yilmaydi. Shu hadiyga Ibn Abbos aytgan ekanlarki, ihromga kirgan kishi taqinchoq taqishi mumkin bo'lmaganidek, hadisiga ham taqinchoq taqishi mumkin emas deganlarida Oysha onamizga bu gap yetib kelganda bekor aytibdi degan ekanlar. Hech unaqa gap yo'q. Men o'zim Rasululloh bilan birga haj qilganman. Biz yo'lda men 2 marta tuyamizga taqinchoq taqib qo'yganman, ya'ni qala itdeydi beliga taqib qo'yganman, u bo'laveradi deganlar. Fiqhda Ibn Abbosga dars beradigan saviyada bo'lganlar. Buni bilib olavering, Ibn Abbos ummatni hakimi hisoblanadi. Hakimul umma laqablari bor. U kishidan ustun ekanliklarini ko'rsatganlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bir hadisni rivoyat qilganlarida aytgan ekanlarki, shumlanish 3 ta narsadan. Bittasi xotinda bo'ladi, bittasi markabda bo'ladi, bittasi uyda bo'ladi degan hadisni rivoyat qilganlarida odamlar darrov Oyshamiz oldiga kelgan ekanlar. Oysha onamiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan keyin ayollar huquqini himoya qilishda yagona o'rnak bo'lganlar. Juda qattiq shijoat bilan himoya qilganlar. Bu hadisni keltirib shunaqa deyapti Abu Hurayra, bu hadis bormi deganda bekor aytibdi Abu Hurayra deganlar. Bu hadis aynan shunaqa emas deganlar. Bu hadis shumlanish ayolda, markabda, uyda bo'ladi degan gapni yahudiylar aytardi deb boshlangan bu hadis. Nimaga yahudiylar aytayapti degan joyini tashlab olyapti. Deganlar va oyati kalimada mu'minlar va mu'minalarda ya'ni ma asoba min musibatin illa bi iznillah oyat kalimasini o'qiganlar. Oyat kalimasini hozir men topay. Va ma asoba min musibatin fa bi iznillah.
nima musibat boshingizlarga keladigan bo'lsa, Allohning izni bilan keladi. Boshqa bir oyatda fa bima kasabat aydikum. Sizlar o'zingizlar kasb qilgan ishlardan keladi bu. U ayol bitta xotiningiz sababidan musibatga uchramaysiz, markabingiz sababidan musibatga uchramaysiz yoki uyingiz sababidan musibatga uchramaysiz. Bu hadisni asli yahudiylar shunaqa deb gapirgan gapidi u deb hadisni rivoyat, ya'ni Qutaybani o'sha mushkilil hadis kitobida kelgan ekan bu. Ya'ni hadisni asli rivoyatini sababini keltirganlar va Abu Hurayradan ko'ra hadisni yaxshi tushunishliklarini bitta isbotlaganlar. Mana Oysha onamizning qanaqangi fasohatlik zot ekanliklariga dalil bu ham. Xo'p. Endi yana bir tarix voqeasida Jamal hodisasi bo'lgan. Hazrat Ali radhiyallohu anhu ga Hazrat Usmonning vafotlaridan keyin ko'p ta'nalar bo'lgan. Zubayr ibn Avvom, Abdulloh ibn Zubayr, u Zubayr ibn Avvom, Oysha radhiyallohu anha, Urva, yana ba'zi sahobalarni atroflariga yig'ib aytganlarki, Ali Usmonning qasosini olish kerak deganlar. Usmonning qasosini olmasa Ali'ni xilofatiga, ya'ni e'tiroz bildirganlar. O'zlari hajga ketgan paytlari, ya'ni Usmon radhiyallohu anhu ni vafot topishlik jarayonida hajga ketib olgandilar. Qaytib kelayotgan paytlarida men qo'l berishimdan oldin Ali'ga Usmonning qasosini olsin deganlar. Hazrati Ali yo'lga chiqqanlar, o'rtada Hazrati Oysha onamizni kelib o'zaro muzokara bo'lish uchun ikki tomonga o'tirishgan paytida oradan munofiqlar, ba'zi o'sha mutashaddidlar chiqib, ikkita jamoatni o'rtasida bir-birini o'ldirtirib jang boshlab olishgan. Jangni Hazrati Ali bilan Hazrati Oysha onamiz o'zaro jang qilishmagan. Askarlar o'rtasida jang bo'lib ketgan. Qarashsa to'xtamayapti. Shunda Hazrati Ali o'zlarining ikkita o'g'illari va ba'zi odamlarni tayinlab Oyshani himoya qillaring deganlar. Oysha onamizni borib, hatto o'sha hujum janjal tepasida Oysha onamizning tuyalarini so'yishgan. Havdashlarini sindirishgan. Lekin Oysha onamizni Hazrati Ali'ni o'zlarining buyruqlari bilan himoya qilib olganlar va uylariga olib borib yetkizgandan keyin zodirohlar tayyorgarlik juda ham qattiq ehtirom bilan joyiga o'tkazib, siyosatga aralashmasligini, bundan keyingi ishlarda ilm bilan shug'ullanishligini aytganlar. Shu hodisa islom ummati tarixida eng katta bo'linishga sabab bo'lgan hodisalardan biri hisoblanadi. Ya'ni shiyalik ana shundan keyin boshlangan. Shi'a toifalari Hazrati Ali radhiyallohu anhu ga ahli baytga nisbatan o'zlarini muqayyat qilishib, Hazrati Oysha onamizni so'kishni boshlashgan. Eng birinchi so'kishga sahobalardan Oysha onamizni boshlashgan. Oysha onamizni zinoda ayblashgan, o'sha dastlab boshlarida ifvodi voqeasini boshqa odam Ali haqida deb ta'vil qilishgan, boshqa. Bu tarixga kirmaymiz. Men qisqa misollarni aytib ketyapman. Lekin Isna Ashariya shi'alarni ichida mutaakhirlari, keyingi ulamolari bu gaplarni hammasi taassub haqida bo'lganliklarini tan olganlari ham bor. O'zlarining ulamolaridan shia ulamolaridan ma'lum birlari o'zlarining kitoblarida Oysha onamizga, Ahli Baytga nisbatan ta'nalari noto'g'ri bo'lganligini, Oysha onamiz haqlaridagi gaplar tuhmat ekanligini, u kishi pokiza bo'lganliklarini, zinoga umuman aralashmaganliklarini, zinoga aralashgan ayol Rasulullohga juft bo'lishi mumkin emasligini isbotlagan. Shi'alarning o'zi. Shi'alarning ilmiy guruhlarining ichida Oysha onamizga nisbatan ta'na toshini otishlikni qoralaydiganlar ham talaygina bo'lgan. Oxirgi asrlarda bizga bizning zamonamiz, bizning davrimizga kelganda tasxiriy degan shi'alarni bir vakili Dohada bo'lgan butun dunyo ulamolar yig'ilishida e'tirof qilib aytgan. Isna Ashariya biz shi'alar Oyishani Ummuhotil mu'minin deb bilamiz, u kishini zinoda ayblamaymiz, u kishini haqorat qilish gunohi kabira deb bilamiz degan e'tirofi bor rasmiy qaydlarda bu narsa belgilangan. Faqat shi'alarning ichidagi mutaassiblik, ba'zi jaholat, siyosiy o'yinlarga o'yinchoq bo'lish va shu tariqalarda ahli sunnani boshini og'ritayotgan muammoli masalalar johillari ichida tarqaydi. Bu endi siyosiy mavzularga tegishli mavzular. Vafotlari to'g'risida 3 xil rivoyat bor ekan. Bittasi hijratning 58-yilida, bittasi 59-da,
bittasi 56 da vafot topgan, 57 da vafot topganligini aytgan ekanlar. Oysha onamiz radhiyallohu anhoni o'sha 63 yosh atrofida vafot topganliklari, 64, 65 ixtilof bilan vafot topganliklari ma'lum. Demak, umumiy xulosalarda gaplarimiz shu, Oysha onamiz radhiyallohu anha ummatni eng ehtirom muhtaram onalaridan hisoblanadi. U zot sallallohu alayhi vasallamni eng mahbub zavjalari hisoblanadi. Ummatning hadislari ichida 4dan 1 hadis ilmini, ya'ni dinning 4dan 1ini rivoyat qilgan zot hisoblanadilar. U zot to'g'rilarida aytganimizdek ahli sunna val jamoa bil ittifoq mo'tabar muhtaram zot ekanliklarini tan oladi. Shiyalarning ilmiy doirasi u kishining haq pokiza ekanligini tan oladi. Mutaassiblarigina Oysha onamiz to'g'rilarida xunuk gaplarni gapirishadi. Va din borasida Oysha onamiz ayollar ichida yagona zot ekanliklarini hamma bir ittifoq tan oladi. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan fiqhni, hadisni, tafsirni, Qur'onni Oysha onamiz shaxsan o'rganganlar. Juda ko'p savol berardilar. Juda ko'p narsani Rasulullohdan o'rganardilar. Masruq ibn al-Ajda bor tobiiylardan. Bu kishi aytadiki, "Ro'ayti mashihati ashabi Muhammadin yas'alunahu yas'alunaha anil faroid." Men deydi o'sha Masruq bu tobiiylardan. Rasulullohning sahobalardan bir qancha ulug' kirom sahobalarini ko'rdim. Faroiz meros ilmini kelib Oyshadan so'rashardi deganlar. Ayollar masalasida Oyshaga yetadigan odam bo'lmagan degan ekanlar. Zuhri aytadi. Zuhri ham bu juda mashhur tobiiylardan. Bismillah. Aytadilarki, agar butun yer yuzidagi ayollarning ilmini bir pallaga qo'ysa, ikkinchi pallaga Oyshaning ilmini qo'ysa, Oyshaning ilmi afzal turadi degan ekanlar. Oyshaning ilmi ko'p baland turadi degan ekanlar. Hali aytganimizdek, Hokim Mustadrakda keltirgan ekan, "Ma ra'aytu ahadan a'lama bil halal wal harami wal ilmi wash shi'ri wat tibbi min Aishata ummul mu'minin." Men degan ekanlar, halol, harom, ilm, she'r, tib borasida ummul mu'minin, mu'minlarning onasi Oishadan ko'ra olimroq insonni ko'rmaganman degan rivoyatni keltirgan ekanlar. Abu Musa Ash'ari aytadilar. Abu Musa Ash'ari sahobalardan. U kishi aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning sahobalaridan biror narsa ish mushkul bo'lib qolsa, yecholmay qolsak, biror hadisni, biror hodisani yecholmay qolsak, albatta Oyshadan so'rardik. Borib Oyshaga shu masala bo'yicha nima deysiz desak, albatta unda shu masala bo'yicha bir ilm bo'lardi. Yangilik bo'lardi, aytardi bizga, o'shandan ilm olardik degan ekanlar. Buni Termiziyda kitobi Da'avatda keltirgan ekanlar. Abu Musa Ash'arini bu gaplarini. Xo'p. Bularni gapirdik. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan mubosharatan hadislarni rivoyat qilganlarini aytdik. 2210 ta hadis rivoyat qilganlarini Imom Zahabiy keltirgan. 2210 ta sanadim deganlar. Imom Zahabiy Jarhi Ta'dil bo'yicha juda kuchli alloma hisoblanadilar, Ibn Taymiyaning shogirdi. Bu kishining juda yaxshi asarlari bor, keyin mo'tabar islom ummati voz kecha olmaydigan ulamolardan. Undan 174 tasida Buxoriy Muslim ittifoq qilgan. Buxoriyning o'zlari 54 ta hadis Oysha onamizdan rivoyat qilgan ekanlar. Muslim 69 ta hadisni qolgan o'sha 174 tadan qolganini Muslim rivoyat qilgan ekan. Oysha onamizni o'zlaridan rivoyat qilgan sahobalarni nomini qarang. Eng kuchli sahobalar, alloma sahobalar. Oysha onamizdan rivoyat qilyapti. Bu degani Oysha onamiz ularga shayx bo'lib qoladi. Oysha onamiz ularning ustozi hisoblanib qoladi. Qanaqa? Ya'ni
birinchisi Umar ibn Hattob radhiyallohu anhu Oysha onamizdan hadis rivoyat qilgan. Ya'ni Umar Oishadan rivoyat qildi degan hadislar. Umar ibn Hattobning o'g'li Abdulloh ibn Umar Oysha onamizdan rivoyat qilgan. Abu Hurayrani o'zi Oysha onamizdan. Abu Musa Ash'ari, Abdulloh ibn Abbos, Abdulloh ibn Zubayr sahobalardan ko'ryapsizmi? Qanaqangi baland sahobalar Oysha onamizga borib shogird tushgan maqomida hadis rivoyatda. Tobiiylardan Rasulullohni ko'rmagan sahobalarning shogirdlaridan katta-katta tobiiylardan Urvat ibn Zubayr Abdullohning ukasi. Oysha onamizning jiyani bo'ladi o'zi. Oysha onamiz unga amma bo'ladilar. Urvat ibn Zubayr, Qosib ibn Muhammad ibn Abu Bakr, Alqama, Ikrima, Mujohid, Shabi, Masruq, Ubaydulloh, Ubayd ibn Umayr al-Laysi, Sa'id ibn Musayyib, Aswad ibn Sirin, Tawus ibn Kayson, Ata ibn Abu Raboh, Sulaymon ibn Yasar, Ali ibn Husayn, Yahya ibn Ya'mar, ibn Abi Mulayka, Abu Burda, Abu Zubayr al-Makki va boshqa. Bular bu nomlar juda ham tilla nomlar. Bu nomlarning atrofida din qoyim bo'lgan. Bu zotlar dinni bizga yetkazgan odamlar. Qaytarib aytaman, men hozir sanagan odamlar yana bor. Bularni voz kechib din o'rgana bo'lmaydi. Shunaqangi zotlar. Ana shu zotlar Oysha onamizga shogird bo'lgan. Bekorga aytmagan yuqorida Oysha onamiz dinning 4dan 1ini rivoyat qilgan degan ta'rif shundan. Xo'p. Hali aytganimizdek, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam davrlarida ham undan keyingi davrlarda ham Oysha onamiz ayollarning huquqi uchun jonlarini bergan zotlar. Bir ayol kelib Oysha onamizga yig'laydi. Ey Allohning rasulining zavjasi, ey ona, meni dadam o'zimni amakimni o'g'liga turmushga bermoqchi, lekin u amakimni o'g'lini men yaxshi ko'rmayman, majburlab bermoqchi. Nima qilay? Deganda qattiq g'azablangan ekanlar. G'azablanib, seni huquqing bor, sen xohlasang tegasan degan ekanlar. Xohlamasang tegmaysan. Va shu ma'noda ayollar huquqini himoya qilishlik misolida buni keltirishadi. Hali aytganimizdek, Abu Hurayrani rivoyatlarini ikki kishi kelib Oysha onamizga aytgan ekanlar. Abu Hurayra shunday deyapti: "Innamat tiyaratu fil mar'ati wad-dabati wad-dar." Shumlanish xotinda, markabda, hovlida deyapti Abu Hurayra deganda fog'odibat g'azab qilgan ekanlar. Kim aytgan ekanligi kaziba. Yolg'on aytibdi. Wallazi Qur'onni nozil qilgan zotga qasamki, ya'ni Abu Qosimga, Muhammad payg'ambarga nozil qilgan zotga qasamki, bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan kana ahlul jahiliyati yaqulun. Tepasida shunaqa gap bor. Ahli jahiliyat davrida shunaqa gap yurardi. Deb davomidan innamat tiyaratu, ya'ni innat tiyarata shumlanish ayolda markabda hovlida degan gap jahiliyatni gapi degan gapni Abu Hurayra tashavoribdi. Deganlar va davomida ma asoba bi musibatin fil ard va la fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha inna zalika ala allohi yasir oyatini o'qigan ekanlar. Mana shu nima musibat yetsa Allohdan bo'ladi. U xotindan ko'rib ba'zilar shu xotinini hovlisini markabini almashtirishga harakat qiladi. Bu jahiliyatning ishi deb hadisni rivoyatini chiroyli qilib ko'rsatgan ekanlar. Xullas, mavzu keng, yana davom ettirsak davom ettiramiz. Oysha onamiz radhiyallohu anha butun ummatni onasi hisoblanadi aytganimizdek. Bu zot aytganimizdek vafotlari 50 ixtilof bilan 56, 57, 58 yoki shu atrofda vafot topganlar 63, 64 yoshlari bo'lgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning eng yaxshi ilmda merosxo'rlari yosh turmush qurganlar bilan birga hikmati ham shu bo'lgan. Oilaviy masalalarda, meros masalalarida, ayollar huquqlari masalasida ummatni eng ishonchlik robiylardan biri bo'lganlar. Alloh subhanahu va taolo u zotlardan o'zi rozi bo'lgan bo'lsin.
ularga hammalarimizni ergashtirsin. Ayollarimizni Oysha onamizga o'xshagan g'ayratlik, shijoatlik, hayolik, ibolik bo'lishliklarini nasib qilsin. Ummatga Oysha onamizning merosxo'rlarini Alloh subhanahu va taolo o'zi ko'paytirsin. Menimcha shu o'rinda suhbatimizni yakunlaganimiz ham ma'qul. Inshaalloh kelajakda yana bunga o'xshagan suhbatlarimizni yana davom ettiramiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.